Xo'p, assalomu alaykum Avto TV obunachilar, hurmatli vatandoshlar, yaxshimisizlar, charchamang. Hafta kuniga yakshanba Namangan Hasanoboddamiz. Damasni, Damas 1, Damas 2 lar qatorida Xudo xolasa bu qismga Damasni obzorlar qilamiz. Video yoqsa video oldidan laykni bosib, поддержка qilib turasizlar do'stlar. Xo'p do'stlar, 2001 ekan. Aka 2001 dedingizmi? 2001 Damasimiz. Mana do'stlar. Motor ходовойлari qanaqa aka? Yaxshi. Motorlari yaxshi. Краска si nechi foiz endi buni? 100% deyaverasiz, освежит bu. Bir qator освежит. Освежит. Hop, balon holatlari, ustuni zavod balon holati. Ko'rib turibsizlar mana. Shinadan zo'r. Motorlari yaxshimi? Motorlar mana ustoz. Hop, hop. Ha. Qala. Gap. Yursa bo'ldimi? Qani salonni bir ko'rsatib beringmi? Bu motor holatini ko'rsatdi, salon holati mana. Стойка holatlari mana нормальный holati. Aka, sizniki dehqonchilik ishchiligi? Ha, O'zini basib yurgan mashina. Hop, leylonisi bor, чехол lar xo'p o'ynagan. Orqasini narsa uyda olib beramiz. Qo'shib berasiz. Ha. Benzinga yuradimi? Yo'q, benzin bilmaymiz. Benzin yurmadi, gazga ekan. Gaz, ha. Narxini nechi pul endi yengilroq aytingchi? 2100. 2100 kami Siz bor. obunachilaringiz bo'lsa arzonroq qilib beramizda. Avto TV uzdan chiqdi deganga 2100 dan yaxshigina tushib berasiz. Xo'p, 500-700 pul borga variant qilamizmi? Yo'q. Faqat sotish kerakmi? Xo'p, номери генеральный bormi? Bor. Номери генеральный bor do'stlar. 2100 kami bor ekan. Telefon raqam aka 93 925 93 925 0046. 0046. Aka sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p, xo'p. Qachon chiqadi? Ha, biror soatdan inshaalloh. Xo'p, boshladi. Aka qo'yami? Xo'p, aka qo'yami? Yillar nechi? 2000 2007 ekan молочный rangda do'stlar. Краска si endi bir qatorming? Xo'p, bir qator. Motor ходовойлari qanaqa aka endi? Zo'r. Motor ekan kanal nomi. Avto TV uz aka YouTube'da. Xo'p, motor ходовойлari yaxshi dedilar. Jim. Задний мост коробка jim. Xo'p, salon qismlari, poli чехол lari bor, стойка qismi afishga qilingan. Oshna, qanday bir bitta tashlagan? Xo'p, xo'p. Harakat qilaman aka omi. Xo'p, balon holatlari o'rtacha aka. Xo'p, salon qismlari. Xo'p, коробка задний мост da ovoz yo'q ekan, jim holati ekan задний мост коробка lari. Orqa tomondan ko'rinishlari mana ekan do'stlar. Aka, nechi pul berasiz narxini? Yengilroq aytingchi. Qancha? 2300 kami bor. Variant qilamizmi 1000 puli borga? Variant qilib yuboraylik. Variant ko'payib ketdi hozir. Hop, 1,5 ming bersin, kelishib qolinsa yetmaganiga 1 oy yarim oyga. Hop, telefon raqam 94 94 545 545 40 ha? 545 40. Xuddi mana shu ikkalasi aka. YouTube'da Avto TV uz bitta, mana shu ikkalasi maniki. Boshqa Avto TV uz yo'q YouTube'da. Hop, tog'a mana yillar necha edi? Do'stlar 98 navbatdagi Damas birimiz. Yashil rangda, endi краска si Bor краска si bor. Ular chirimagan butun bo'sh. Hop, chirin yetmagan yeri yo'q. Yo'q, yo'q, taglari pollari ham butun. Motor ходовойлari yaxshimi? Yaxshi ham. Hop do'stlar, motor ходовойлari yaxshi dedilar. Balonlari charm yumshoq balon, lekin balon holati yaxshi ekanmi? Sizlarga bir yarim mingga xizmat qilar edi. Задний мост ovoz bormi yo'qmi? Yo'q, yaxshi. Yaxshi ekan задний мост ovoz. Endi bir qator ko'rsatib olay. Poli leylon чехол lari bor. Bor unaqa chelin narsa bor. Endi baribir bularda bo'ladi, endi 60 ta. Ozgina unaqa emas, qattiq. Страшный emas ovozi. Narxi ham Bo'lib tushirmaganda. Mayli, oching yoqasan pulni. Bir qator endi qiziquvchilari bo'ladi, pul arzonlari bo'ladi uniki. Bilaman deganligi. Mana родной original mana chirimagan-da. Aha. Bag'i. Butun mashina. Gap yo'q. Narxini bir yengilroq aytingchi obunachilarimga. Chiroyli. 1300. 1300 kami bor. 1300 ga bo'lishi. Oxirgi narx. Ha, bermadim hamda. O'sha nasiya uchun, ajdani uchun birovga bermadim. Pul zo'r bo'lib olib chiqdi. Variant yo'q. Endi variant endi 1000 so'm bersa, endi qolgan narsasi qilsa bo'laveradi o'zi 1000 so'm. Xo'p, 1300 oxirgi narxi, 1000 dollar beradi, 300 dollarini bir 3 oyga 100 dollardan. Bir oydaki qilsa ham, 2 oydaki, bir oydaki. Ha, bo'ldi. Bir oy, 2 oyga gaplashaverasiz. Ha, Nomeri generalni bormi? 5 yil general. Hozir 2 yil qolgan, yana bitta beradi degan. Договор qilganman. Aha. Agesta olganman-da. Ha, egasi olgansiz. Ha. Telefon raqam? 99 99lik. 100 100 20 20 25. 25 99 100 20 25. Shu nomerga aloqa chiqarsa tog'adan nomeriga 5 yilga почти generallik olgan ekanlar. Yana bir 2 yil, 3 yil qoldi dedingiz a? 2 yil bor yana. Yana 2 yil bor. Yana 3 yil beradi. Ya'ni 3 yil beradi. Bitta beradi-da, endi 2 Yana- yil qoldi. 1 yil mindim-da. Xo'p. 1300 oxirgi narx, 1000 berganga 300 dollarini bir oy, 2 oy yo'l qo'yib beraveramiz deyapti mana aka. Bu yoq arzonlab ketdi mashinalar. Tog'a, sog' bo'ling. Xo'p, hurmatli obunachilar, yili 2005 navbatdagi Damas'ni malosh rangda bir qator asvish kraska bo'lgan ekan. Motor hadoylar qanaqa aka? Motor hadovan zo'r aka. Yaxshi? Zadmos ovoz bormi yo'qmi? Bor aka, 60 dan o'tganda. 60 dan o'tganda zadmos ozgina ovoz bor. Korobkalar yaxshimi? Korobkalar zo'r. Korobkalar yaxshi ekan do'stlar. Oldi обрисовкалari ham normal holatda ekan yilga nisbatan. Hop, mana balon holatlari, uzun zavod balon, kalpaklari bor. Salonlari mana ekan do'stlar. Обшивкani qilib qo'yilgan, poli chexollarni qilingan, mana sedenlar barlari bor, stoykalarni обшивка qilib qo'yilgan bir qator chiroyli. Do'stlar mana. Mana Nexia Lacetti rolmi? Motor tumbasini ham ko'rsatib qo'yasizmi? Mayli, agar iloji bo'lsa. Tumbalarni ko'rsatsa yaxshi bo'ladi. Yanada ishonarliroq. Mana tumba holatlari ekan do'stlar. Mana bu motor holatlari mana. Orqadan salonlar mana. Qo'li chexollari bor. Benzinga yuradimi, yurmadimi aka? Benzinga yursa kerak menimcha aka. Sozlasa yuradi, a? Sozlasa yuradi. Taklari bor. Taklari bor. Nomeri generalni bormi aka? Bor. Qach bir aka? Xo'p, do'stlar, mana nomeri generalni bor ekan. Pol qismlarini mana. Uni o'rab qo'yiblar, pollarni olaylik desa ko'rsatdi. Chok holatlari ham yaxshi. Aka, Chirik joylari yo'q. pollar aka. Tagi chirimagan. Yonilg'isi metan propanmi? Metan. Metan. Xo'p, metan gaz. Motorlar bo'lgan, gazga aktilari bo'lgan, Ha, metan surovlari yaxshi. surovlari zo'r. Narxi nechi pul buni? Narxi aka 1600 deyamiz aka, o'tib beramiz. 1600 kami bor. Ha, ozmoz o'tib beramiz. Xo'p, 1000 pul bor variant qilamizmi aka? Telefon qilishaversa kelishamiz. Siz Kelishamiz. kanalingizdan chiqishsa Variant gaplashamiz. gaplashamiz. Bermagan narxingiz bo'ldimi sir bo'lmasa aka? 1450 ga bermadim. 1450 ga. Ishkalat baho bu tomni. Xo'p, telefon raqami Telefon raqam 50 50 706 706 11 11 26. 26. Aka sog' bo'ling. Sizni kanalingizdan chiqishsa aka bonusi bor. Bonusi bor. Bonusi bor. Gap yo'q aka. Sog' bo'ling aka. Qo'yam aka. Yutki qo'yami? Qo'yam aka. Yillar necha? Yillari. Xo'p do'stlar, navbatdagi Damas'im. Yillari, tug'ilgan yillari. 2012. Xo'p do'stlar, 2012 ekan. To'rttalar o'rtacha o'zini zavod bolanida yaxshi ekan, mana kalpaklari bor. Motor hadoylari yaxshimi aka? Motor hadoylari yaxshi, so'nish labolar qo'yib qo'yilgan, labolari ham yangi holatda ekan. Xo'p. Chiqib qo'yilgan leloni poli cho'qolar taqib qo'yilgan, stollarni qilib qo'yilgan, sidini cho'qolar. O, radio bor ekan. 270 ming probegda ekan do'stlar. 270 ming probeg ekan, ha, probeglar. Xo'p do'stlar, orqadan ko'rinishlari. Orqada tonirovkalari bor mana eshik. Tonirovkalar. Orqadan ko'rinishlari. Yaxshi yuribdi. Aka benzinga ham yuradilar, xudo xolasa. Kraskasi nechi foiz endi? Detalida. Ikkita detalda kraska bor ekan. Xo'p, qaysi detalda aka iloji bo'lsa agar? Kapalagida bor. Kapalagida. Orqa krылоda chicha bor. Orqa krыло juda, ha? Narxi nechi pul aka? 3800. 3800 kam bu. Xo'p, 1000 1,5 ming pul bor variant qilamizmi aka? Nomeri generalni bormi? Xo'p, faqat naqdga sotasiz. Rossiya. Xo'p, naqdga gap faqat. Xo'p, naqd sanagan yengilroq berasiz, xudo xolasa. Telefon raqami aka? 91 293 11 51. Xo'p, aka, sog' bo'ling. Buli ham bormi? Yillar nechi? Hop, do'stlar, 2010 ekan, mana shu rangda ekan, mana. Tesla emblemini qo'yib qo'ygan ekan. Tesla. 2010 ekan. Balon holatlari charm yumshoq balonda ekan. Hop, краска si nechi foiz aka buni? Bir 5 foizcha bor. Yo'q. 5% bor ekan do'stlar. Radiosi ochiq ekan buni. Do'stlar. Ko'rinishlari mana ekan. Qo'l qismlari. 2015 foiz yaqin краска bor ekan. Краска si toza ekan. Aka. Haqiqatan ham video aytib turibdi do'stlar. Aka bunga номери генеральный chiqadi. Narxi nechi pul? Ko'k uzontek ham turibdi shu yerda. Shu ashli raddan bor. Aka narxini 3600. 3600. Kelishtirib beramiz. Bunga variant bormi? Yo'q, Faqat. Xo'p. Telefon raqamini bitta qaytarib qo'yaylik. 91 90. 293 11 91 293 11 51. Aka sog' bo'ling. Qo'yam aka. Yillar nechi? 2010. 14. 2014 ekan do'stlar, oq rangda. Краска si nechi foiz aka? Chaqa chuqasiga bor. Hop, balonlari yangi ekan. Charm yumshoq balon. To'rttalasi shunaqa yangi ekan aka. To'rttala balon. Hop, пробег i qanaqa aka? Uzr olmang. 330 ming. Salon qismlari mana ekan do'stlar. 2014 dedik-a? 2014 dedingizmi? 2014 ekan do'stlar. Poli чехол i. Xo'p, qo'yilgan mana do'stlar. Мост коробка si yaxshi, ovoz yo'q мост ida. Коробка larda ovoz yo'q, мост ida ovoz yo'q ekan do'stlar. Mana qarang ko'rinishi. Номери keyin beramizmi aka? Номери генеральный beramizmi? Номери генеральный bor. Narxi nechi pul aka buni? 4,5 ming. 4,5 ming kami bor ekan. Краска si endi 5-10 foizda endi краска si. 5-10 foiz yaqin chaqa chuqasi bor ekan. Номери генеральный bor, to'rttala ham charm yumshoq balonda. Benzinga ham yuradimi aka? Propanda. Propanda. Telefon raqam 90 mi? 91likmi? Ha. 91lik. 766 766 51 51 52. Variant bormi? 1,5 2 ming pul borga? Faqat bosish kerak a. Sog' bo'l aka, yo'qosan. Hop do'stlar, 2018 yili yangisidan minaman deganlarga 2018 ekan, 30% yaqin краска bor. Солнечный лобовой o'yladi. Motor ходовой lari qanaqa aka? Задний мост ovoz yo'q a? Коробка motor ходовой lari yaxshi, задний мост ovoz yo'q ekan do'stlar. Endi yili yangisi endi juda ko'p ham ish bo'lmasa kerak menimcha. Hop. Shumka ekan a ichiga. Ikkita oldi eshik shumka. Ikkita oldi eshik shumka ekan do'stlar. Puli чехол ni yasab qo'yganlar, barlari bor. 194 ming пробег aka? Ha, 194 ming пробег degan do'stlar. Стойка larni обшивка qilgan, tomlarni ham обшивка qilganlar mana. Chiroyli omonat qilib minilgan ekan aka. Balon holatlari ham yaxshi, shu balonda orqada тонировка lari bor. Orqadan ko'rinishlari. Yo'q, yo'q. Mayli, mayli. Bu yondan ko'rinishlari bo'lsin. Narxi nechi pul aka? 200 dollar bering. Narxi o'zi 4200 ga beraman. Kimi bo'lsa. Naqd sanagan 4200. O'zlari bozorda 4700 deb yozib qo'yibdilar, kam bor deyaptilar. Endi bilmayman bozorda qanaqa kam bilib sotadilar. Men siz kanalingizga chiqadiganligi 4200 ga beraman deyaptilar. Xo'p, 2000 puli bilan variantga kelsin aka. Faqat sotish kerak. Barter yo'qmi? Matizm bor, Damas 1 bor deganlar. Ha, Damas 1larga barter bor. Telefon raqami aka? 93 93 210 210 02 02 02. Do'stlar, Damas 1 ga barter bor ekan. Matizgacha aka? Matizga ham barter bor ekan. Номери генеральный bormi aka? Bor. Номери генеральный bor ekan. Keling, kimga qiziq bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Xo'p, do'stlar, mana yili yangisidan olishni boshlayotdik mana. Xo'p, краска si 5-10% пятно siga bor ekan xolos. 2019 motor ходовой мост коробка lari jim deyishadi egalari. Balon holatlari uzun zavod balonida. Orqada тонировка lari bor. Ish qismlari zavod o'zini обшивка larda ekan do'stlar. Leloni чехол lar qilib qo'yilgan. Stoyka qismlari ham yaxshi ekan. 203 ming пробег degan пробег. Torpedalari ham normal ekan. Qirilib chizilib ketgan yeri yo'q mana. Xo'p, mana salon qismlari. Tonirovkalari bor. Ammo generalni chiqmas ekan numeriga. Faqat оформит ekan. Faqat оформит ekan. Xo'p. Bu narxi nechi pul? Buni narxi 4400 kam bor. 4400 kam bor. Variant qilamizmi? Ha, 1-2 oyga. 1-2 oyga? Qancha puli bilan 1-2 oyga bo'ladi endi? 1,5 ming, 2 ming. 1,5 ming, 2 ming beradi, 2 oyga variant qilib berasiz. Hatto 3 oyga qilaylik uni. 3 oyga variant ekan, 1-2 ming puli bor ekan. 2019. 4400 kami bor. Mana shu tayyor holatda. Xo'p, buni yillikchi? 2017. Xo'p, 2017 Moskva jim. Kraskasi yaxshimi? Kraska o'z kirlovda bog'los buniki. Orqa tomondami? Orqa tomon kirlovda kraska bor ekan. Bular holatlari o'zini zavod bo'ladi, qolgan yeri toza ham deganlar. Bir qator endi tekshirib olasizlar. Mana endi obzorimda endi bir qator aytib o'tib ketaveraman. Ish qismlari afishga qilingan. Poli leloni chexollar qilib qo'yilgan, stoyka qismlarini ko'rib turibsizlar. 322 ming пробег ekan пробег i. Salonlari, orqali tonirovkalari bor. Ko'rinishi. Bunga general chiqadimi? Ha, Bunga generalni bor do'stlar. Bu narxi nechi pul? buni narxi 4200 o'tib beramiz. 4200 kam bor. Bunga ham 3 oyga variant qilaylikmi? Хотя бы 1,5 ming puli borga endi. Telefon raqam 93 821 821 81 81 41. Do'stlar, akadan ikkita oldik. 2017, 2019 oldi. 1,5 ming, 2 ming puli borga variant qilib beradi chiroylab. Aka tirikchilik qiladi bu bola ham. Lekin arzon-arzon qilib sotadi uni. Mana. Bir qo'l yurgan. Xo'p do'stlar, 2010 navbatdagi Damas'imiz 10% yaqin kraskasi bor ekan. Motor hadovi zaxtimosti xudo xohlasa ideal holatida egalari. Umuman ish yo'q. Motor nima deydi? Endi расходi yo'q demoqchimiz. Xo'p, eshik qismlari afishga qilib qo'yilgan. Balon holatlari o'rtacha. Leloni, poli, chexol barlari bor. Stoyka qismlari afishga qilib qo'yilgan. Tom qismlarini ham chiroyli cho'tkilar bir qator ishlar qilingan. Пробег i 342 ming пробег. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlar, orqa salonlar mana. Orqada tonirovkalari bor. Orqadan ko'rinishlari. Numeri generalni bormi endi? Dokument xudo xohlasa muammo yo'q do'stlar, generalni chiqarkan, formatdan bo'lar ekan. Narxi nechi pul? Narxini 3100. 3100 kami bor. Xo'p, 1000 puli borga variant qilamizmi? Beraveramiz. 1000 puli borga variant bor. Qancha muddatga? 2 oyga. 2 oyga? Хотя бы 4 oyga qiling, telefon qilganligi aka 4 oy. Xo'p, 1000 puli borlar, 4 oyga variant qilib chiqarasiz telefon raqamligi. 93lik. 93lik 912 912 75. 93 912 00 75. Shu xolosmi yo bormi yana? Bo'ldi. Sog' bo'ling. Bugungadan. Ha.